shu kunlarda barcha yerda bo'lganidek viloyatimizda ham siyosiy partiyalar tomonidan 27 oktyabr kuni bo'lib o'tadigan oliy majlis qonunchilik palatasi hamda mahalliy kengashlarga saylovlar oldidan targ'ibot tadbirlari tashkil etilmoqda buxoro davlat universitetida tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati o'zbekiston liberal demokratik partiyasi viloyat va buxoro shahar kengashlarining va'da emas natija ertaga emas bugun erkin va farovon qudratli yangi o'zbekistonni birgalikda quramiz shiorlari ostida saylov oldi targ'ibot tadbiri hamda o'z istiqbolli loyihalaridan biri ishbilarmon ayol ikki ming yigirma to'rt ko'rik tanlovining hududiy respublika bosqichi o'tkazildi tanlovning ochilish marosimida so'z olganlar ushbu loyiha qator yillardan beri ko'plab buxorolik tadbirkor fermer va hunarmand xotin qizlarni ham kashf etayotganini ular viloyatning qator sohalarini rivojlantirishga salmoqli hissa qo'shib kelishayotganini alohida ta'kidladilar muhim sana xalqaro qishloq ayollari kuni munosabati bilan barchani samimiy muborakbod etdilar ochilish marosimida ta'kidlanganidek uzp tomonidan ikki ming o'n oltinchi yildan beri an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan ishbilarmon ayol ko'rik tanlovi joriy yilda o'zgacha tarzda tashkil etilib uning dastlabki saralash bosqichlari mahalla fuqarolar yig'inlari kesimida bo'lib o'tdi ularda besh yuzdan ortiq ishbilarmon tadbirkor fermer hunarmand xotin qizlar ishtirok etib dastlabki bosqich g'oliblari ushbu tanlovning tuman shahar va viloyat bosqichlarida ishtirok etish huquqiga ega bo'lishdi bu yilgi hududiy respublika bosqichida viloyatning tuman shaharlaridan tashrif buyurgan o'n uch nafar tadbirkor xotin qizlar o'z faoliyatlarini sinovdan o'tkazdilar ular zamonaviy tashabbuskor ayol eng yosh faol ayol tadbirkor investitsiyalarni jalb qilishda tashabbus ko'rsatgan ishbilarmon ayol qishloqni ijtimoiy rivojlantirishda faollik ko'rsatgan fermer ayol va boshqa nominatsiyalarda o'z mahoratlarini tajribalarini sinab ko'rdilar viloyat markazidagi ruhshana tekst oilaviy korxonasi rahbari do'stlik ordeni sohibasi shoira buldiyeva ana shunday ishbilarmon ayollardan biridir u rahbarlik qilayotgan to'qimachilik va tikuvchilikka ixtisoslashgan ayni paytda to'quv tikuv ipfigruv va bo'yash singari bir qator ishlab chiqarish yo'nalishlariga ega bo'lgan korxonada jami bir ming ikki yuz nafar kishining bandligi ta'minlangan korxona hozirgi paytda eksportyor subyekt sifatida turkiya rossiya eron bir qator boltiq bo'yi respublikalari bilan o'zaro manfaatli shartnomalar tuzgan holda faoliyat olib bormoqda ishbilarmon ayol ko'rik tanlovining yakuniy natijalariga binoan shoira bo'ldiyevaga faxrli birinchi o'rin berildi ikkinchi o'ringa kogon shahridagi anori g'urbun fermer xo'jaligi rahbari xursand rahmonova uchinchi o'ringa esa jondor tumanida faoliyat olib borayotgan mohir kashtachi ayol shahnoza sharipovalar munosib deb topildilar ko'rik <laughs> tanlovning g'olib va sovrindorlariga tegishli darajadagi diplom va esdalik sovg'alari topshirildi